Alaykum. Mana qaranglar, bizga juda ham chiroyli Dubay Fatma Turkmandan bunaqa чёткий штампель ko'ylaklarimiz kelgan. O'zini ro'mollari bilan birga. Judayam zo'r. Mana oldilarini ko'rishingiz mumkin. Bu tugmacha brendlari bor mana. Yenglarini ham ko'rishingiz mumkin. Swarovski toshlari uncha munchaga tushib ketmaydi. Judayam chiroyli cho'mchaklari ham bor. Mana qaranglar, вообще zo'r. Шикарный, judayam chiroyli. Qaranglar. Judayam chiroyli turadi. Kimga kerak bo'lsa, bemalol kelishlari mumkin. Bizada O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz ishlaydi. Buni boshqacha расцветка, qora rangida ham bor. Xuddi shu material. Faqat oldidagi fasonida boshqacha. Buni qo'ygan joyi bir xil. Buni ham o'zini ro'mollari bilan birga. Buni orqa tarafi. Enimdigini ham orqa tarafida mana shunaqa складка lari bor. Mana juda ham chiroyli. Materiali вообще zo'r. Kimga kerak bo'lsa, bemalol kelishinglar mumkin. Kelolmayman desanglar, bizada O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz ishlaydi, do'stlar. Mana. Ko'ryapsizlarmi? Bu kiyilgan varianti, u kiyilmagan varianti. Juda ham chiroyli. Menga yarashadimi? Kommentariyalarda kutib qolaman. Yarashdi, yarashmadi.